Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugun biz katta zavodga kelganmiz. Bu yerda har xil razmerlarda beton plitalar ishlab chiqariladi. Undan tashqari stolbalar ishlab chiqariladi. Sifati o'ta a'lo darajada. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, undan tashqari gazoblok mahsulotlari ham bor. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Ishlab chiqaruvchi akalarimizdan eng arzon narxlarda, sifati zo'r, sertifikati bor, kelishilgan narxlarda butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Qani biz bo'lmasa boshladik. Ha, yana bitta yangilik. Bu yerda Xudo xolasa tayyor rastvorlar ham bor ekan. Vodiy bo'yicha yetkazib beriladi ekan. Boshladik. Hozir sotuvchi akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Xudoga shukr. Qo'llar dard ko'rmasin nima? Xalqimiz shuncha kerak narsalar ishlab chiqaryapsizlar ekan aka. Xo'sh, birinchi beton plitalardan boshlaymiz. Xudo xolasa bularni sertifikati bor. Bor. Sertifikatlangan hamma mahsulotlar, hamma narsamiz sertifikatlangan. Garantiyalar bor, ha? Garantiya hammasi bor. Ha, hamro armaturalari qayerda ekan? Begavot armaturalar ishlatamiz. Ha, pechati bor, zo'ridan. Ispanada o'tgan armaturasi ham hammasi o'sha begavotda mahsulotlar ekan, temir mahsulotlar. Xo'sh, beton plitalarimiz razmerlari. Beton plitalarimiz razmerlari 2 metrdan to 710 gacha chiqaramiz. Aha. Endi bu o'sha narxi shunga qarab ajratiladi. Ha. Masalan, 2 metrliklari. 2 metrliklar, endi 2 metrliklar esa qimmatroq bo'ladi. 2 metrliklar 220 ming. 1 metr, ha? 1 metr. 1 metr, ha. Endi misol 4 metrdan olsa, 3 metrdan to 430 gacha 190 ming. 1 metr 490 ming so'm. Ha. Endi mana shu pulda turgan mana shu 630 pulda, bular 210 ming. 210 ming so'm. 210 ming. Hali eng uzun necha dedingiz? Mana 710. Eng uzun bo'lsamiz 710. Ha. Bular 240 ming metr. 240 ming so'mdan 1 metr. Bu yerda 120 degan ham bor. 120, ha, narxi bir. Narxi bir. Sotchi mana bu 590 pultalar. Bular 180 mingdan. 180 ming so'mdan, tushunarli. 180 ming. Ha. 180 mingdan 240 minggacha. 240 minggacha. Hozir standartlari sotuvda bor, ha? Standartlar yo'q, zakaz beradi hozir sezonda. O'zini bo'lib ketdi. Ha, zakaz beradi. Zakaz beriladi, ha, zakazga qarab qo'yib beradi. Qanchada tayyorlab beriladi? Endi imkon darajada tezlashtirib beramiz. Bir hafta 10 kun ichida. Bir hafta 10 kun ichida Xudo xolasa cho'tkilab. Keyinligi shunaqa paytda. Ha, montaj qilgan ham ustalar bormi? Montajga ham ustalar topib beramiz. Ustalar bo'lsa ustalar topib beramiz. Tushunarli. Endi hozir aka ko'p haliga nima uylarda 2 etaj, 3 etaj bo'lyapti-da masalan. O'shalarda hali nostandartlar kerak bo'ladi. Masalan, uyda chertyojni olib kelsa, o'shanga qarab chiqarib beraveramiz. Chiqarib pultalar ketishini hisoblab nima qilib beramiz. Yaqin atrofda bo'lsa, o'zingiz borguncha ham kelaversa. Ha, undan tashqari dom pomlarga ham bemalol. Bemalol. Naqd kerakchilikda Rahul Persilene plastikda hamma nimada ishlanadi. Ishlanaveradi. Tushunarli. Mana qadrdonlar ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa kran, yana nima yetkazib beruvchi KAMAZlar bor. KAMAZlar bor. Yo'li daqiqa butun O'zbekiston bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berishaveradi ekan. Undan tashqari bu yerda stolbalar ham ishlab chiqariladi. Stolbalar ishlab chiqariladi. Nech metrlar bular aka? Stolbalar 9.5 bilan 11 metrlik stolbalar chiqaradi. 11 metr 9.5 metrlik stolbalar. Xo'sh, ichida polni karkas bo'ladi. Karkasda sim, turnik sim bilan karkas qilingan. Mana bu. Armatura nechilik? Armatura 14. Armatura 14. Tushunarli. Bularimiz narxi. Bularimiz narxi ulgurji narxi 950 ming. 950. Donaga ham shunaqa sotib olamiz. Donaga ham shunaqa sotib olamiz. 9.5 ham, 11 ham 950 ming. 950 ming so'mdan stolbalar. Stolbalar mana. Buni sotuvda bor bular. Bular sotuvda bor. Bular sotuvda bor. Aloqaga chiqib olasizlar. Xo'sh, undan tashqari bu yerda gazobloklar. Gazoblok ishlab chiqaramiz. Gazobloklarimiz ham sertifikati, hamma narsasi bor. Razmeri necha? 20 ga 30-60, 24 ga 30-60, 12 ga 30-60 chiqaramiz. Narxi. Narxi 12 ga 30-60 lar 11 mingdan, 20 ga 30-60 lar 18 mingdan. Ya'ni standartlar 18 ming. Ha, mana bu turgan standartlar 18 mingdan. Ha, tushunaman. Markaz 18 mingdan atrof rayonlarga dastlabki qilib beramiz. Qaysi masalan? Qayergacha? Atrof rayon mana shu, mana Bog'dod, Rishton, Oltiariq, Qo'qon territoriyasi bo'yicha dastlabkasi. Dastlabki qilib beramiz. Tekin 18 ming so'mdan. Endi dastlabki qilganimizda bitta KAMAZ 500 dona oladi, 10 ta paddon. Ha, KAMAZ hech bo'lmasa 300 ta olsa, hech bo'lmasa 3 ta 350 ta 300 ta olsa, 3 ta paddon olsa dastlabki qilib berilaveradi ekan. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, gazobloklar ham sifati zo'r, plitalar ham, stolbalar ham hammasi Xudo xolasa nima davlat standarti, sertifikatlari bor, garantiyalari bor. Sertifikati bor. Stolbani ham, plitani ham, gazobloklarni ham sertifikati bor. Ha, tushunarli. Undan tashqari bu yerda tayyor, nima deydi? Beton ham bor ekan, rastvor. Tayyor betonlarimiz bor.
bu yerde joyimiz bo'lmagancha mana yonimizda uch ko'prik o'rnatildi. Shu beton mahsulotlari kelsa kerak bo'lsa ham, suyuq beton mahsulotlariga ham bemalol zakaz olaveramiz, talab qilaveramiz. Aloqaga chiqilaveradi. O'shali mikserlar bor. Mikserlar hammasi bor, kobralargacha topib beramiz. Yetkazib berishaveradi. Tushunarli. Hurmatli o'rnatishlar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Abiyom juda ham katta. Aloqaga chiqaverasizlar. Shu xudolar cheklanmagan miqdorda yetkazdirib berilaveradi. Shu akalarimizning mehnatini qadrlab bitta like bosib qo'yasizlar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Tamam.